Soatda dugonamnikidan qaytaman, xo'pmi? San pochchang bilan o'tirib tur. Qaytgancha холодильник da narsalar bor, yeb olgin. Dazmol qilishni bilasizmi? Ha, bilaman. Nimani dazmol qilish kerak? Shundan xonamga kirsangiz, shkafda ko'ynagim bor. O'shani dazmol qilish kerak. Bo'ldi, xo'p. Katta qiz bo'lib, chiroylilashib ketibsanmi? Hı? Qani? Oling qo'lingizni. Nima qilyapsiz? Baqirma, tushcha. Oling qo'lingizni deyapman. Baqirma. Tegmang manga. O'chir ovozingni, baqirma. Opamga aytaman. Baqirsang ham foydasi yo'q, hech kim eshitmaydi. Tegmang manga, og'riyapti qo'lim. Shujam, yotma bu yoqqa. Tegmang. Hozir baqiraman, yordam beringlar. Baqirma. Opa. Sizda ham shunday muammolar bormi? Albatta bizga murojaat qiling. Amoria Life profilimizga plus belgisini qoldiring va biz sizga aloqaga chiqamiz. Barcha yechimingiz albatta bizda.